Menimcha buni mantiqan bog'lash juda ham to'g'ri bo'ladi. Sababi ikki tomon ham Toshkent bilan prioritet, ya'ni ustuvor hamkorlik bo'yicha rashkli talashyapti deyishimiz mumkin. Endi mana Putinning kelganidan keyin Amerika savdo vazirining kelishi birinchidan oldingi kelishilgan shartnomalarni bir tomondan jonlantirish, ikkinchi tomondan Amerika ma'muriyati, Tramp ma'muriyatining messejini yetkazishki, biz Putinga sanksiyalarni qo'llashda davom etamiz. Sizning, ya'ni O'zbekistonning, yangi O'zbekistonni G'arb bilan, birinchi o'rinda AQSh bilan hamkorlik qilishi O'zbekiston manfaatlari uchun to'g'riroq bo'lar edi degan bir signalni berish bu tabiiy narsa. Chunki Markaziy Osiyoda mana shu ikkita qudratli davlat o'rtasida raqobat shu paytgacha kuzatilib va bundan keyin kuchaysa kuchayib boradi. Demak, G'arb, birinchi o'rinda Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistonni to'laligicha Rossiya tasarrufiga berishni xohlamaydi. Chunki Markaziy Osiyo davlatining markaziy geografik ham siyosiy ham tarixiy markaziy davlati bu O'zbekiston va shu paytgacha Karimov davrida mana Zbigniew Brzezinski tomonidan taklif qilingan strategiyada O'zbekiston postsovet hududidagi 3 eng muhim davlatdan bittasi. Birinchisi Ukraina, ikkinchisi Kavkazda yoki Ozarbayjon yoki Gruziya va Markaziy Osiyoda mutlaq O'zbekistonki o'sha Rossiya strategiyasini tegib turish va o'sha butun bir mintaqani, Markaziy Osiyo mintaqasini nazorat qilish uchun yoki Rossiyani siqib chiqarish uchun O'zbekistonga stavka, ya'ni O'zbekistonga nima desam ekan, ishonch bildirilgan. Va agarki O'zbekiston to'laligicha Rossiya bilan munosabatlari ijobiylashadigan bo'lsa, ertaga mabodo ODKBga, Yevrazis iqtisodiy o'sha loyihasiga O'zbekiston qo'shiladigan bo'lsa, unda G'arb strategiyasi Rossiyani tegib turish uchun, o'sha Rossiyani Markaziy Osiyodagi loyihalarni tegib turish uchun boshlangan strategiya butunlay izdan chiqib ketadi. Menimcha, Amerika Qo'shma Shtatlari savdo vaziri bir tomondan savdo iqtisodiy munosabatlarni muhokama qiladi, ikkinchi tomondan mana shu ikki tomonlama G'arb, Amerika Qo'shma Shtatlari va O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlarni, strategik hamkorlikni qaytadan bir yangilash, qaytadan jonlantirishga bir urg'u beradi. Agarki O'zbekiston ODKBga qaytmasa, Yevrazis iqtisodiy loyihasiga qo'shilmasa, O'zbekiston o'zining geosiyosiy mustaqilligini saqlab qolishga muvaffaq bo'lgan bo'ladi. Nima desam ekan, o'sha ODKBdan tashqarida bo'lish, Yevrazisga qo'shilmaslik O'zbekistonni to'laqonli bir tomondan manfaatlarni qoldirish, ikkinchi tomondan geosiyosiy mustaqilligini saqlab qolish vazifasini bajargan bo'ladi. O'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganda birdaniga signal berganda o'sha Moskva tomonigaki, biz ODKBga qaytmaymiz, harbiy bloklarga qo'shilmaymiz, bizning mana shunday qonunimiz ham bor deb. Agar aytilgan gaplar kuchda qoladigan bo'lsa, Washington bilan ham, Yevropa ittifoqi bilan ham ayni paytda mana shunday geosiyosiy talashuv, geosiyosiy raqobat fonida O'zbekiston o'zining manfaatlarini parvarishlashga muvaffaq bo'laveradi. Bilasizmi, o'sha 2005-yildan keyin O'zbekiston Karimov davrida ko'p qutubli ehtiyotkorona siyosatni boshlashga majbur bo'lgan edi. 2005-yildan keyin biror bir tomon bilan qattiq yaqinlashib, boshqa tomon bilan qattiq konfliktga kirishilmadi. Shavkat Mirziyoyev undan ham ehtiyotkorki, uning iqtisodiy o'sha vektori hamma tomonlar bilan birgalikda yaqinlashish strategiyasini nazarda tutadi. Ya'ni Karimov hamma bilan bir vaqtda o'zida ehtiyotkorona masofada saqlash bo'lsa, Mirziyoyev teskarisini qilyaptiki, hamma bilan ishonchli, yaqin munosabatlarda bo'lish strategiyasi. Menda shunday bir tasavvur paydo bo'lyapti.